Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Biz yangi o'yinimizga start beramiz. Bu o'yinimizda bilet narxi 3000 rubl, bilet soni 8630 ta. 5 taga bitta, 10 taga 3 ta bonusi bor. Bir kishiga 20 tadan ko'p sotilmaydi. 20 ta olsangiz, 6 ta bonus bilan 26 ta bilet yozib beradi. Do'stlar, bu o'yinimizga qo'yilgan prizlarimiz. Главный prizimiz Mercedes Gelandewagen AMG 2021-yil, motor 4 litrlik, 585 ta ot kuchi. Narxi 13 million rubl. Dollarga 163 ming dollar atrofida bo'lar ekan. Pulni olmoqchi bo'lsangiz, puli ham beriladi. Bundan tashqari pul prizlarimiz ham bor. 100 dona 30 ming rubllik, 5 ta 100 ming rubllik, 3 ta 2,5 million rubllik pul prizlarimiz bor. Bu prizlarimizdan tashqari boshida sotilgan 500 ta biletlar uchun отдельный sovg'alarimiz bor. Sovg'alarimiz 10 ta 10 ming rubllik, 20 ta подарочный bilet va Ilhomjon Pardayev prizi. Bu 500 talik o'yinimiz shartlari oddiygina, do'stlar. Mana shu o'yinimizga hozirdan bilet olsangiz, biz boshida sotilgan 500 ta biletlar orasida o'yin o'tkazib, o'z sovg'alarimizni topshiramiz. 500 talikda qatnashgan biletlar katta o'yinda ham qatnashadi. Sizda bitta emas, ikkita shans. Do'stlar, bilet xarid qilish uchun telefon nomerimizni qoldiramiz. +7 929 512 45 45 nomerda сохранить qilsalaringiz, WhatsApp, Telegram, Imo bor. Xohlaganingizdan yozing, karta nomerlari kerak deb, bolalar karta nomerlari jo'natadi. Rossiyadan Alfa bank bor, Sberbank bor. O'zbekistondan Uzcard, Visa karta Zulfiya nomida, Tojikistondan Dushanbe City Alif bank qo'yilgan Vohidjon nomida. Sizga qaysi davlat banki qulay bo'lsa, o'shanga 3000 rubl o'tkazib, chekini WhatsAppga yoki Telegramga jo'natsangiz, bilet yozib beradi. Eslatib o'taman, do'stlar, bilet narxi 3000 rubl, bilet soni 8630 ta. 5 taga bitta, 10 taga 3 ta qo'shib beriladi. Bir kishiga 20 tadan ko'p sotilmaydi. Prizlarimiz 100 dona 30 ming rubllik, 5 ta 100 ming rubllik, 3 ta 2,5 million rubllik pul prizlari bor. Bulardan tashqari главный prizimiz Mercedes Gelandewagen AMG 2021-yil. Pulini olmoqchi bo'lsangiz, puli ham beriladi. Narxi 13 million rubl. Shuning uchun, do'stlar, xohlagan davlatdan o'yinga qatnashsangiz bo'ladi. Pulini olaman desangiz, Moskvaga kelish ham shart emas. Faqat mashina olaman desangiz, kelib o'zingiz olib ketasiz. Hammaga omad, do'stlar, pulini vatanga jo'natib ham beramiz.